Salom aziz do'stlar, bugun iftorlikka boramiz Vatanim degan restoranga. Bugun ozgina yomg'ir. Yaponiyada bu oddiy holat. Shunchani olamiz. Ketti gazlar. Bismillahirrahmanirrahim. Mana Nakano degan joyga keldik. Mana vatanim. Mana vatanim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qani hech kim yo'q? Ha, bugün yomg'ir faqat tek qoldi. Yaxshimisiz, tinchmisiz? O'tirsak bo'ladimi? O'zi javob qo'ydim. Rahmat. Aka, shu zamondan bitta qo'shing. Mana choy ham keldi, ko'k choy. O'zimizning ko'k choy mana Samarqand somsasi varaqli va tandir somsa. Svejiy salat. Ana shashlik ham keldi. Rahmat, rahmat, rahmat. Bor bo'ling, Muhammadjon. Mana shashlik, ajoyib shashlik. Xo'bazlar, bu mastava ekan, mana mastava. Bunisi mana lag'mon. Lag'mon keldi, chiroyli lag'mon salatlar bilan. Dozo yoroshkan aytasiz. Do deska uzbeki jinto isho shigoto shi. Tanoshi deska. Uzbeku no ryori wa do deska? Daisuki desu. Mainichi tabete raremasu. Ah, arigatou gozaimasu. Ah, nani ga ichiban suki deska? Nani ga zenbu suki? Zenbu suki deska? Arigatou gozaimasu. Jibun mo ryori tsukurimasu ka? Naka de. お姉ちゃんが作りません。あ、お客さんですか。お客さんです。あ、そうですか。めっちゃいいから。あ、私ここに働いてると思いました。私の学生です。ウズベク教えます。あ、すごいですね。ウズベキスタン行ったことありますか。あります。え、本当？はい、すごいね。何回ですか。三回。三回。おお、いいね。サマルカンド。サマルカンド。ボカラ。気分をすごい。私サマルカンド人です。サマルカンドから。三回サマルカンド行きました。サマルカンドどのところを覚えましたか。シャヒジンダ。シャヒジンダ。グラミル。グラミル。レギストン。レギストン。おー、すごい素晴らしい。ありがとうございます。嬉しかった本当に。すごいね。やめて。名前は何ですか。ユルです。ユルドゥズです。お、すごいね、ユルドゥズ。ウズベクの名前。はい、おお、すごい。おい、力で僕しまん。しれだで、俺っぱ。まだ、からん、IT だ、社会人、買ったカンパニアでしれって、このだん。ウズベク、おしこなすけ、ビオルダン、ベレ、まだ。Yo yo, bemalol men kesamanda endi. Joy bo'lsin deyapman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tokono kuni. Chugoku. Chugoku desu ka? Ba Uyghur. Ha, Uyghurmiz. Yo, Uyghur da atte. Kazak, Kazak. Ha, Kazakhstan. Chinning Kazak, Chinning Kazak. Chinning Kazak. Da. Aha. И Russia go mo dekiru. Не знаю. Немножко по-русски, да, можно тоже? Чуть-чуть. Чуть-чуть. Очень приятно. Коко ва до деска, коно омисе ва? Иисе, не. Ма... Сука осисе, не. Доно грай коко не ките маска? Икагец грай десе. Икагец грай. Салам алейкум. Исмиз дима еда? Сунатылла. Сунатылла, сіз шу атрофта тұрасыз ма? Не, Такадан ба. Такадан ба ба. Баяғыда ішлейсі ме? Ішлейсі. Ішлейсі, а? Өзбекілер ама анча кеп тұрады?
Ko'p mashhur insonlar ham kelgan bu yerda, lekin. Nima? Isroilov, Tolibjon Isroilov kelgandilar. Keyin blogerlar kelgan. Jazur Hamroyev kelgan. Keyin yana bitta bor edi. Tizil. Davron Alijonov. U Omisaga keldi-da, bunisi emas. Tagadona baba edi u. Birinchi nima olib chiqqanda Seva vloglari bor-ku. O'sha bu tarafga borib. Men ham borganman. Men bormaganman. Opani ko'rib, videosini ko'rib YouTube'da. Biz ham shu opani. Va tapchalar ham bor ekan, chiroyligini. Yana misol ayol kishilar boshqamiz, oilaviy insonlar kelar. Biz Samarqand laganlari ham bor ekan. Qarang. Hoy. Hozir roza paytlari faqat shu iftorlikka kelishyapti-da. Kunduzi ham kelishadi. No, yaponlarcha, yaponlar ham. Albatta kelishadi. 11-12 kanalni mana reklama qilishyapti. Rustamjon TV kirib mana obuna bo'linglar. Vatanimda Rustamjon TV. Bu yoqda o'zbekcha qo'shiqlar ham, ha? Belda o'zbekcha qo'shiqlar. YouTube'dan qo'yamiz. Gap yo'q. Ruslarga esa ruscha qo'shiq qo'yamiz. Qaysi millat desa, shu millatdan boshlab qo'shiqlar. Yaponlar ham kelib turishadi. Yaponlar juda ko'p keladi. Hozir namoz oldigi uchun faqatgina o'zbeklarga qo'yamiz. Mana siz kelgan paytlardachi. Kunduzida ko'proq faqat yaponlar kelishadi. Nechidan nechigacha ishlaysizlar endi? Bu soat 11 dan kechki payt 8 gacha hozirgi paytda. 11 dan 8 gacha. Odatiy kunlarda qanday edi? Odatiy kunlarda 11 dan soat 10 gacha. 10 gacha. Shu nimalaringizni Instagramingizda ko'rardim-da. Qancha kechgacha turardingiz? Hozir endi ana koronavirus borligi. Sherizdagi o'zlar qani? Sherizdagi ham ketib qoldi. Ketib qoldimi? Ha, salom ayting. Salom aytaman. Sizlarga kelganlarga rahmat. Zo'r bo'pti, lekin bu yer soatni qarang, soatni. Bu zot Andijondan kelgan. Bu menimcha Rustamniki. Bu narsalar hammasini o'zining tarixi bo'lsa kerak, ha? Mana shu devorga qo'ygan narsangiz. Bu Qozog'istondan kelgan? Bu O'zbekiston. O'zbekistondan kelgan, ha? Bu SSR degan. Andijondan SSR. Bu juda ham oldingi narsa. Mana. SSR. Hoy. Qaytdi narsada. Bu Qirg'iziston bayrog'i. Bu Qirg'iziston bayrog'i. O'zbekiston bayrog'i. Ana. Kattaroqni bu yerga yopishtirmoqchimiz. Ha, yaxshi, barakasini bersin. Juda yaxshi, chiroyli mana bu yer, lekin dahshat bo'lgan ekan. O'zbekiston adreslari. O'zimiz milliy bo'lishlar bular. Yaponiya Tokyo bo'yicha menimcha O'zbekiston restorani nomer 1 bo'lsa kerak. Birinchi. Bu ham o'sha qo'l ishi. Gilam. Boylalar ham bor, aytaman. Bitta chal beringchi, chal bera olasizmi? Bilmayman, lekin. Bitta qizdirish kerak buni aka. Qizdirgandan keyin davom etsak. Nay bor, endi nay salom. Bu sotilmaydi bu narsalar. Bu narsalar sotilmaydi. Samovar. Samovar. Somoram juda qadimgi somovar. Ha, O'zbekiston tandir. Hey, qoyil. Spirtlar ham qo'yibsiz, ha? Klientlar uchun. Kelib qo'llarini dezinfeksiya qilib. Rahmat xizmatlaringiz uchun. Alloh razı olsun. Juda mazali ekan. Bir O'zbekiston borib kelgandek bo'ldik. Skeyt zo'r ekan. Ko'rasiz aka? Yo, rahmat. Tinchlik kerak. Qonlar ishib ketdi. Hisob qancha bo'ldi deb so'rashingiz mumkin. Shuncha narsa 5700 yen bo'ldi. Bo'lasta uyga ketamiz. Soat mana 8:44 bo'ldi. O'zi 8 gacha ishlaydi bu. Vatanim maza qildik. Sizlar ham kelinglar vatanimga. Mani vatanimga kelinglar mana. Bizni hammamizni vatanimiz. Zo'r ovqatlari tavsiya qilaman. O'zbekiston borib kelgandek bo'ldik. Rahmat hammalaringizga.
omon bo'ling. Videoga ham klass bo'lsing, podpisatsiya qiling kanalga. Keyingi videolarga ko'rishguncha xayr azizlar, omon bo'ling. Yaponiyadan Rustamjon TV kanali edi. Ma qo'lim to'xtab turmayapti, mamas.